Assalomu alaykum. Uzumchilikka, bog'dorchilikka qiziqadigan aka-ukalar va opa-singillar. Bugun 2026-yil 17-iyul sanasi Xorazm viloyati Bog'ot tumanida video syomka qilyapman. O'zimizning mana shu toyf uzum bog'imiz bor edi, mana shu yerda. Shuning orasida bir tup rizamat uzum bor ekan. O'zimcha rizamat uzum ekan deb o'ylayapman buni. Biz bilmas edik rizamat uzum bor ekan orasida. Qushlar yeb tashlabdi uni choqalab. Bugun ko'rib qoldim. Donlari o'ta yirik. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir ko'kubdagi qo'yib ko'rsataman. Bitta donani olib. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana rizamatda qo'limda ko'rsataman donni yirikligiga qarang. Juda yirik doni. Mana ko'kubdagi qo'yib ko'rsataman. Solashtirib. Hayotda ko'rsangiz juda ham yirik dona. Rizamatda yetsa yetirib ketaverar ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Mana qo'lda qo'yib ko'rsataman. Yaxshi qarasa, mevasini kamroq qo'ysa, rizamat ota juda ham yiriklashib ketar ekan. Mana bu donaga qarang. Mana bosh barmoq qo'yib ko'rsataman yonda. Hayotda juda ham doni yirik. Kamroq qo'ysa mevasini juda ham yirik bo'lar ekan doni. Mana bu endi qizaryapti. Chet uzumlarning navlariga qiziqib, o'zimizning rizamat otaga uncha e'tibor bermagandik. O'zimizning rizamat ota ham juda ham donlari yirik bo'lar ekan. Faqat buni qush cho'qalab, shikast yetib tashlabdi. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham yirik. Agar rizamat ota uzumni ham ko'paytirib, buni mevasini kam qo'yib, yaxshi qarasak, bozorda juda ham yaxshi narxda ketadi bu. Juda ham yiriklashib ketgan. Shu uzumlarni ham ko'paytirishlaringizni tavsiya qilaman. Mana 4 ta donani ko'rsataman hozir. Mana ko'rishingiz mumkin. Xuddi yirik qariyalar bo'lib, shunday bo'lib ketgan. O'zimizning mahalliy uzumlarning qadriga yetmayapmiz. Mana juda ham zo'r uzum. 4 doniga qarang. Kerak bo'lsa ham amerikansk gigant deyishadi. Har xil uzumlarni, chet uzumlarni maqtashadi, ulardan ham donlari yirik. Alvikadan ham qolishmaydi donning yirikligi. Kerak bo'lsa undan ham katta. Bizda gram o'lchaydigan apparatimiz yo'q. Menimcha taxminan bu 20 gramdan bo'tdi har bir dona. 20 gramdan yirik. 25 gram, 27 gram chiqar. Juda ham yiriklashib ketgan. Balki mevasini kam qo'ygangadir. Kam ekan, qushlar cho'qib tashlabdi buni. Mana bu yerlarni qushlar yeb tashlagan cho'qalab. Toyf uzum orasida bo'lganda. Sizlarga tavsiya qilaman shu uzumni ko'paytirishlaringizni. Bizga like bosing, obuna bo'ling. Biz albatta xursand bo'lamiz. Mana bu oq navot uzumlarimiz juda ham chiroyli, doni o'ta yirik. Mana. Yana bir 20 kunlarga pishishni boshlaydi. Avgust oyida pishishni boshlaydi. Oydin kasal tushgan bunga ham. Lekin doni o'ta yirik bo'ladi oq navot uzumning. Mening shaxsan o'zimga juda ham yoqadi bu uzum. Shirasi bo'yicha, shirinligi bo'yicha oldiga uzum chiqarmaydi. Bu pishganda donlari o'ta yiriklashib ketadi. Sizlarga ham tavsiya qilaman mana shu oq navot uzumidan ko'paytirishlaringizni. Hosildorligi ham yaxshi, mana ko'rishingiz mumkin. Shirinligi bo'yicha ham yaxshi, doni o'ta qattiq bo'ladi.
Faqat ichida urug'i bo'ladi. Qaysi uzumlardan eksam ekan deb o'ylanib o'tirgan odamlarga mana shu oq namat uzumdan обязательно ekishlarini tavsiya qilaman. O'zim ham hali endi ko'paytiryapman bu uzumdan. O'zimiz mahalliy uzumlardan bo'lsa ham, hali men ham endi ko'paytiryapman bu uzumdan. Bizga like bosing, obuna bo'ling. Biz albatta xursand bo'lamiz. Mana bu shaftollarimiz. Qalashtirib ko'rsataman. Mevalari o'ta yirik bo'lgan. O'rta pishar, shalili shaftolimiz bu. Mana hozir hosilni ko'rsataman sizlarga. Mevalari o'ta yirik bo'ladi. O'rta pishar. Endi u yerda pishishni boshlagan. Böyle ikkini boshlagan, bo'shab. Juda ham chiroyli bo'ladi. Hosili ham zo'r. O'rta pishar hisoblanadi. Mevasi o'ta yirik bo'ladi. Tuksiz shaftoli. Endi bo'shayapti. Sizlarga ham shu shaftoldan ko'paytirishlarini tavsiya qilaman. Hosili ham zo'r. Bozori ham yaxshi ketadi bozorda. Donlar, mevalar yirik bo'ladi. Mana ham chiroyli. O'rta pishar. Juda erta pishar emas, o'rta pishar shaftoli. Mana shular endi bo'shayapti. Juda ham mevalar yirik. Masalan, uzun bog'ingiz bo'lsa, chetiga mana shu uzun bog'ingiz bo'lsa, chetiga salmon bo'yiga suvli joyga ekib qo'yibmiz. Pishib yotaveradi o'zi.